بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين حامدا ومصليا على خير البرية عليه وعلى آله السلام والتحية أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم دینداش برادرلر عزیز یورتداشلر من یورتمزده butun islom olamini quvonchga va shu bilan birgalikda mas'uliyatlik ibodatlarga ko'mib turgan mas'uliyatlik ibodatlarga chorlab turgan Ramazon-i Sharif o'zining fayzlik va barokatlik kunu tunlarini shamoldek o'tkazib bormoqda. Muxlis xalqimiz umuman musulmon ummati Ramazon oyi kelmasdan turiboq, Rajab oyi kirgandanoq Parvardigor subhanahu va taolodan Ramazonga yetkazishini so'rab duo qildi. Hozir Ramazonning ichida ibodatlarni ko'proq qilishga Allohdan yordam so'rab duo qilmoqdalar. Ertaga inshaalloh Ramazon chiqqandan so'ng qilingan ibodatlarni qabul qilishini so'rab Parvardigordan duo qiladilar. Musulmon ummatining ahvoli mana shu va keyingi yil Ramazongacha yetmoqlarini ham Rabb subhanahu va taolodan so'rab duo qiladilar. Bu yilgi Ramazon oyi alhamdulillah yurtimizda ko'tarinki ruhda, xush kayfiyatda davom etmoqda. Masjidlarda xatmi Qur'onlar go'zal suratlarda ado qilinmoqda. Ana shunday fayzlik, barokatlik Qur'on oyi bo'lmuş Ramazon oyi bilan sizlarni xususan Islom.uz portalini hamda Hilol nashr matbaasini xodimlarini va rahbari bo'lmuş bizga ustoz zoda Ismoiljon Hoji domlani va hammalarining duogo'ylari muhtarama hojonamizni tabrik qilishimga ijozat bergaysizlar. Va shu qatorida butun yurtimizda dinimiz xizmatida bel bog'lagan barcha sahifalarni, saytlarni, portallarni Ramazon-i Karim bilan tabriklashga ijozat bergaysizlar. Bu ulug' oy, Ramazonning ulug'ligiga hadisi qudsiyda Alloh subhanahu va taolo as-savmu li degan gapi yetarlikdir. Hadis sharifda payg'ambar alayhisolamning alayka bis-savm fa inna la misla lahu degan gaplari senga roza tutish lozim bo'ladi. Rozani o'zingga lozim tut, chunki uning o'xshashi yo'q degan ta'riflari aslida yetarlikdir. O'sha hadisi qudsiyni o'qiganimizda e'tibor qilinga. Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, as-savmu li va ana ajzi bihi. Roza men uchundir va uning mukofotini o'zim beraman. Imom Qurtubiy rahimahulloh o'zlarining tafsirlarida ana shu hadisi qudsiyni sharhlab shunday deganlar. Aslida odam bolasining hamma amali Alloh uchundir. Lekin hadisi qudsiyda Alloh taolo kullu amal ibn adam lahu illa savm fa innahu li va ana ajzi bihi deydi. Odam bolasining hamma amali o'zi uchundir. Faqat ro'zasi men uchun va uning ajrini o'zim beraman degan. Aslida odam bolasining hamma amali Alloh uchun bo'ladi. Lekin bu joyda ro'za xoslanmoqda ikkita sabab bor deydilar Imom Qurtubiy rahimahulloh. Birinchisi, ro'za boshqa ibodatlardan tubdan farq qilib egasini nafsini tiyishga, shahvatlarni kesishga majbur qiladi. Boshqa ibodatlarda bu hol yo'q. Namozda ham, zakotda ham, hajda ham va hokazo ibodatlarda bu ahvol yo'q. Faqat ro'zada shunday. Egasini majbur qiladi, ma'lum bir muddat nafsini jilovlashligiga, shahvatlarni tiyib turishligiga. Ikkinchi sabab esa Ramazon banda va Robbisi o'rtasidagi sirdir. Agar bandaning o'zi bildirmasa, uning roza tutganligini biroq bilmaydi. Chunki sahar chog'ida
Odatda ko'pchilik uxlaydigan vaqtda u ro'zador banda og'izini yopadi. Va kun botganda, qorong'i tushganda esa og'izini ochadi. Agar o'zi bildirmasa, uning ro'za tutganligini birov bilmaydi. Riyo aralashmaydi, ya'ni riyodan xoli bo'ladi. Ana shunday ulug' bir fazilatlari bilan Alloh subhanahu va taolo hadisi qudsiyda ro'zani xoslab kelmoqda. Ro'zaning foydasi ko'p birodarlar. Ayniqsa uning ijtimoiy masalalarda nihoyatda o'rni muhimligini ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa bugungi davrlarimizda subut susayib ketgan bir davrda, odamlarda lafsizlik ko'paygan, qasamxo'rlik avj olgan, yolg'on oddiy holga aylangan bir holatda Ramazon o'zining nihoyatda tarbiyaviy ahamiyatini ko'rsatadi. Qanday qilib deysizmi? Faraz qiling. Sahar chog'i ro'zador Allohga so'z beryapti. Navaytun asuma shahr Ramazon min al-fajr ila al-maghrib xolisan lillahi ta'ala Allohu akbar deb. Subhdan mag'ribgacha yemayman, ichmayman va Alloh man qilgan ishlarni qilmayman. Va buni xolis Alloh uchun qilaman deb Allohga so'z beradi. Va kechgacha shu banda Allohga bergan so'zda turib beradi. Ayniqsa hozirgi issiq vaqtlarda roza tutilyapti. Peshindan kun oqqandan so'ng asrdan o'tib iftorga yaqinlashgan sayin chanqoq g'olib kela boshlaydi. Iftor dasturxoniga vaqtliroq borgan ro'zador dasturxondagi muzdek suvlarga qaramaydi, balki u soatiga qaraydi. Chunki u Rabbisiga so'z bergan, so'zdan chiqish kerak. Iftor vaqtini poylaydi, minut, sekundlarga rioya qiladi. Va mana shu ishida u 30 kun yoki 29 kun davom etadi. Inson tabiatdan kelib chiqib ma'lumki, bir narsaga bir oy davom qilsa, inson o'sha narsaga ko'nikib qoladi. Bir oy Allohga so'z berib, so'zning ustidan chiqa bilgan inson rostgo'ylikka ko'nikib qoladi. Va'daga vafo qilishlikka ko'nikib qoladi. O'ziga o'xshagan oddiy bandalarni aldamaydigan bo'lib qoladi. Va'da berdimi? Va'dasini ahamiyatini his qiladigan bo'ladi. Ko'pgina jinoyatlar, jamiyatdagi xatolar, gunohlar odatda lafzsizlik evasiga sodir bo'ladi. Ishonchning yo'qligiga, yolg'onning ko'payganligiga ko'ra sodir bo'ladi. Bu ko'plab yaxshiliklarni jamiyatdan, xalqdan ko'tarilishligiga olib keladi. Ishonch bo'lmasa odamlar qarz bermaydigan bo'lib qolishadi. Natijada haqiqatdan qarzga muhtoj bo'lgan odamlar boshqalardan qarz yordamini ololmaydigan bo'lib qolishadi. Ishonch ko'tarilsa, mehmondorchilik ko'tarilib ketadi. Hech kim o'zi ishonmagan, xavfsiragan odamni uyiga olib kirib, bola-chaqasining huzurida dasturxoniga o'tirg'izishga yuragi ishonmaydi, xotirjam bo'lmaydi. Ko'ryapsizmi? Birgina subutning ko'tarilishligi ko'plab odamgarchiliklarni ko'tarilishligiga olib keladi. Bu yerda esa bizga Ramazon nihoyatda katta yordam beradi. Ana shunday ulug' oyda turibmiz birodarlar. Bu oy duolar ijobat bo'ladigan oy. Bu oyda inson agar niyatini soflab, maqsadni ma'lum qilib unga intilsa, Parvardigor albatta yordam beradigan bir fursatlar. Ana shu fursatlarda xormay tolmay dinimiz, xalqimiz, vatanimiz xizmati yo'lida faoliyat olib borayotgan boshqa diniy saytlarga ustozlik maqomidagi Islom us portaliga, Hilol nashr matbaasi rahbariyati va xodimlariga va shular qatorida o'zimizning Mehrob us saytimiz va uning kanaliga va uning xodimlariga alohida barokatlar, xayrlar tilab qolaman. Ramazon shunday oy birodarlar. Ramazonni ibodatlarda vujudingiz charchasin. Oyoqlaringiz og'risin tungi namozlarda. Ko'zingizga uyqular kelib qiyinchilik bo'lsin, lekin unutmangki, bir kuni kelganda Parvardigor Alloh subhanahu va taoloning huzurida ana shu narsalarni biz ayta olamiz. Ey Robbim, vujudim ibodatlardan qiynaldi. Ko'zimga uyqular keldi, ammo men o'sha mahalda
sening ibodating bilan mashg'ul edim deya olamiz. Parvardigor subhanahu va taolo Ramazon-i Karimni hammamizga muborak qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.